Barchaga salom do'stlar, men sizlar bilan bugun Muhammadjon 2015. Bugungi videoda biz maktab rolini o'ynaymiz. Qani, ketdik. Aytgancha, bugun dushanba, tezroq shoshilishimiz kerak. Soat 7 bo'pti, ruchkalarimni olishim kerak. Ketdik. Kelyapsanmi? Ha, kelyapman, ustoz. Ket, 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 obunachilar ustoz so'kib beradi. Mana kelyapman. Kech qolganingcha nimaga tur? Kech qolmadimku, endi soat 7 bo'ldi. 7:59 bo'ldi. 7:59 bo'ldimi? Siz qaydan bilib o'tiribsiz? Давай, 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 tez. Qanaqa fan? Bugun matematika. Matematika? Xo'p. 2 ikkini qo'sh. 2 2. Ha. 2 2. Javobi 4. To'g'ri, 1ga 1. 1ga 1 2. Yaxshi. Mana, ko'rib bering. U yaxshi. Necha baho? 5. Rahmat, ustoz. Tanaffusga chiqib kelaveraymi? Ketdik, obunachilar. Urushmagin lekin. Ha. Toza havo, mayli, men aylanib kelay, keyin Voy, video. Ye, ustoz kiraveraman, mayli. Ketdik. Men keyinroq videoni yoqaman. Mana, obunachilar, aylanib ham kelyapman. Ustoz turibdi. Ustoz, mana kelyapman. Ha. Endi nechinchi, qaysi fan? Ikkinchi soat qaysi fan? O'zi ona tili. Ona tili? Hmm. Xo'p, mana hozir ona tiliga yozyapman. Ustoz, bo'ldim. Mana, tekshirib bering. Qani javoblaring? To'g'ri, meni urma. Ye, Ustozing bo'laman. To'g'ri. Maktab tugadimi yo yana bormi? Sen o'zi birinchi kursdan. Qani, tugadi. Tashqaridan tashirkan ko'rinmaydi. Tez uyingga bor. Buni uyi yo'q-ku. Bezori bu. O'ldirish kerak. Bu odamlarga ziyon yetkazadi. Baxtga, seni mana ruchkada uraman. Baxtga, bezori. Sen uying aynagini, ha, baxtga. Sen akangga gapirasan. Mahmudjon 2015. Ha. Aka. Hozir. Men Muhammadjon 2015 deyish shart emas. Muhammadjon desa yetarli. Bezori, baxtga, sen. Nima qilyapsan? Shunaqa qilib asabni o'ynaysizlar-da. Men aka deyapman. Ekran qatib qolyapti. Mana kelyapman. Tezsiz bu. Ekran qatyapti. Tez bu. Bo'pti, ustoz, kechikapman. Mayli, joyingga o'tiraver. Xo'p. Ketdik, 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 ketdik. Hozircha sen o'qitlan Ovqatlan. vaqti bo'ldi. Hozir men uydan stegimni olib kelib olay. Esimdan chiqibdi uyam. O'zingga mashinaga chiqib qolmasin-da. Ha. Uyga to'rtta. Ustoz, kelyapman. Yo, bayda mol nima qilyapti maktabda? Qaramaysizlarmi? Maktab yonida mol yuribdi. Chichib ketyapti. Nima qilyapsiz? Ustoz. Qo'riqlayapman, mana. Ey, maktabni yig'ishtiribcha. Ustoz, ovqat yeysizmi? Yo'q, qonim to'q. Shu changlarni tozalabchi maktabda. Men farrosh emasman-ku. Tozala, ustozingni gapi bu. Qochib turing. Ufu, uncha sasib ketdi. Tozalab turmaysan o'zim. O'zi endi oldim buni. Sasib ketdi, boq dedi. Meni uraverma, men ustozingman. Aslida men seni urishim kerak. Ustoz, uzr. Derazani sindirib qo'ydim. Sen buni gapiga kirmish shekilli, ha? Ha, sen Bo'ldi. shu gapimga kirmish shekilli, ha? Qani burchakka tur. Mana ketyapman. Orqaga qarama. Meni urma, meni urma. Sen buni hazillashasan? Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. Qani? Nima qani? Hozir men nimaga kelmadi? Darsga. Va kech bo'ldi, men ketdim, bo'pti ustoz, ertaga chaqiring. Kirish kerak. Aytgancha bugun juma. Bu oxirgi kun, keyingi kun dam olish bo'ladi. Ketdik, ketdik, ketdik. Ustoz nima qilyapti ekan? Poylab turibdi ustoz. Manyak aka. Nima qildim? Men nima qildim? Nima qildim? Aybim nima? Tez tezga. Aybim nima meni? Meni Bo'ldi, bo'ldi, uryapsan, urishmaymiz. ha? Bo'ldi. Shega Bo'ldi. tur. Bo'ldi. Burchakka tur. Qaysi fan? Mana. Qaysi fan? Mana burchakka Qaysi tur. qaysi fan? Orqangda. Qaysi fan? Orqangda. Aytyapman. Qaysi? Ustozingga gap qaytarma. Ko'tingga uraman. Bo'ldi, men ustozman. Desa, hazillar ustozi. O'laman, o'laman, o'laman. Bo'pti. Bugun matematika fani. Hozir shu yerda bajaraman. 5 ga 5 qo'sh. 5 ga 5 10. Yo'q, 3 ga 3. 3 ga 3 6. 4 ga 4. 4 ga 4 8. Bo'ldimi? 1 ga 1. 1 ga 1 2. 4 5. 5. Ikkitalik 5. O, rahmat. Ovqatingiz bormi? Ovqat. Yur uyingga. E, O'sha yerga beraman. Nima berasiz? Menda ovqat bor. Yo'q, o, klipper, klipper, klipper. Uyimni portlatib yuborasiz. Ular, men o'sha yerni qusqar. Bo'ldi. Ular. O'sha yerni qutqar. Ovqat kerak bo'lsa. Bor, o'ldirib kel. Nega o'ldirib kelarkanman? Men sizga maniymanmi? Maniymanmi? Turib mashina. Ura, men o'lib qolaman. Yarimta, yarimta jon. Orqali men seni ustozing bo'laman. O'ldirib kel. Nega o'ldirib kelarkanman? Boring o'zingiz o'ldirib qo'ying. Grijam bor. Grija. Bitta jon, bitta. Bor yo'q. Bo'pti, men speedrunman, men ushalmaysan. Portlab inasini ko'radi ustoz. Bor, boring o'ldirib keling. Sizda tayoq bor-ku. Давай, sen yopish. Men o'zimni jon Qa, ketyapsan, e? Qayoqqa? Qayoqqa? Qoching, qoching. Давай. Voy! Qoching. Qoching, ustoz. Ey, qoching. Voy! Qalay yuguryapman men? Yugurayotganimni ham bilmay qo'yapman. Voy, ana, men zo'rman-da, ustoz. Baqing, ey. Ey, baqing. Sizga zo'r narsa tashlab beraman. Nima? Keyin. Yo'qot. Ey, ruchka. Ey, urmang. Ge, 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 ge. Ikkita. Sen uraman. O'zi menda yarimta jon bor. Aylanmasdan uring. Ay, sizga aytgancha Bedrockmi, Javami? Bedrock. Bedrock yashasin, Java o'lsin. Bilmayman. Do'stlar, shu joyda video tugadi. Kanalga obuna bo'lib, like bosish esingizdan chiqmasin. Hammaga Buni Hay. tashlab. Ey, Grisha.